Assalomu alaykum. Sizning qo'ylaringiz ham ko'payishni boshladimi? Nechta qo'yingiz egiz tug'di? Egizchi qo'ylaringiz bormi? Yo sizning qo'ylaringiz bittadan qo'zilaydimi? Videoni kuzatib boring, obuna bo'ling, like bosib qo'ying. Siz uchun qiziqarli ma'lumotlar. Videoni oxirigacha kuzatib boring. Agar siz yangidan qo'y boqmoqchi bo'lsangiz, avval boqmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib videolarni ko'rib chiqing. Sizga ozgina bo'lsa ham foydasi tegadi. Qo'ylarda ko'pincha qaysi zotlari yaxshi egiz bolalaydi? Romanovmi? Finishmi? Edilbay, Doriberg qaysi turlari ko'pincha egiz bolalaydi? Oddiy zotlarini bilmasangiz ham, siz agar bitta qo'y oldingiz, shu qo'yingiz egiz tug'dimi, shundan nasl olib qoling. Bir marta egiz tuqqan qo'y yana egiz tug'adi. Agar uni bolalaridan ko'paytirib olib qolsangiz ham, ular ham albatta egiz tug'adi. Shunday qarashingizdan bilinmaydi, lekin zotlariga bog'liq. Qo'ylar o'ta semiz bo'lmasa va bellari uzun bo'lsa, ko'rinishidan juda bilish qiyin, lekin qo'ylarni egiz tuqqanini har doim naslni olib ko'paytirish kerak. Qo'ylarni bozorga borganda ko'zlari xira, yunlari xo'rpayganidan olish kerak emas. Bular ko'pincha Romanov qo'ylarida uchraydi, lekin oxiriga e'tibor berish kerak. Yetgan oziqasi eng muhimi. Har 3 oy 4 oyda albatta gijjaga qarshi emlash kerak. Shunday qo'ylar bor, 3 tagacha qo'zilaydi.